Zahiriddin Muhammad Bobur. O'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan adib, shoir, olim bo'lishi bilan birga yirik davlat arbobi va sarkarda hamdir. Bobur keng dunyoqarashi va mukammal aql zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos solib, bu mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nom qoldirgan bo'lsa, Serjilo o'zbek tilida yozilgan Boburnoma asari bilan jahonning mashhur tarixchi olimlari qatoridan ham joy oldi. Uning nafis g'azal va riboylari turkiy she'riyatining eng nodir durdonalari bo'lib, Mubayyin, Xatti Boburi, Harb ishi, Arus haqidagi risolasi esa islom huquqshunosligi, she'riyat va til nazariyasi sohalariga munosib hissa bo'lib qo'shildi. Zahiriddin Muhammad Bobur 1483-yilning 14-fevralida Andijonda Farg'ona ulusining hokimi Umarshayx Mirzo oilasida dunyoga keldi. Bu davrda Markaziy Osiyo va Xorazonda turli hokimlar, aka-ukalar, tog'a-jiyanlar, amakivachchalar o'rtasida hokimiyat ulug' bobokonollari Amir Temur tuzgan yirik davlatga egalik qilish uchun kurash nihoyatda keskinlashgan edi. Adabiyot, nafis san'at. Yoshligidan tabiat go'zalligiga mehr qo'ygan Zahiriddin barcha Temuriy shahzodalar kabi bu ilmlarning asosini otasi saroyida yetuk ustozlar rahbarligida egalladi. Biroq uning betashvish yoshligi uzoqqa cho'zilmadi. 1494-yili otasidan yetim qoldi va 12 yoshidan otasi o'rniga Farg'ona ulusining hokimi etib ko'tarilgan Bobur qalamni qilichga almashtirib Andijon taxti uchun ukasi Jahongir Mirzo, amakisi Sulton Ahmad Mirzo, tog'asi Sulton Mahmudxon va boshqa raqiblarga qarshi kurashishga majbur bo'ldi. Bobur ukasi Jahongir Mirzo bilan murosaga kelish uchun unga yon berishga Farg'ona ulusini ikkiga taqsimlab, yarimini ukasiga topshirishga qaror qildi va o'zi Samarqand uchun olib borilayotgan kurashga kirishib ketdi. Bir necha yil davom etayotgan bu kurash qirg'inbarotdan boshqa natija bermadi. Unda katta harbiy kuch bilan aralashgan Shayboniy xonning qo'li baland keldi va Bobur Samarqandni tashlab ketishga majbur bo'ldi. 1504-yili Shayboniy xon Andijonni ham qo'lga kiritgandan so'ng Bobur janubga qarab yo'l oldi va Qobul ulusida o'z hokimiyatini o'rnatdi. 1505-1515-yillarda u Markaziy Osiyoga qaytishga bir necha bor urinib ko'rdi. Ammo bu urinishlardan hech qanday natija chiqmadi. So'ng o'z mavqeini yanada mustahkamlash maqsadida 1519-1525-yillar davomida Hindistonni qo'lga kiritish uchun bir necha bor janglar olib bordi. 1526-yil aprel oyida Panipatda Hindiston sultoni Ibrohim Lodi bilan va 1527-yili mart oyida Chitora hokimi Rano Sango bilan bo'lgan janglarda Boburning qo'li baland keldi. Tarixiy ma'lumotlarning bayon qilishicha Bobur Hindistonga yurishida Dehli hukmdori Ibrohim Sulton siyosatidan norozi bo'lgan Panjob hokimlari ham Boburni qo'llaganlar va Sikri jangida bu g'alaba Boburga Hindistonda o'z hukmronligini uzul kesil o'rnatish va Boburiylar sulolasini barpo etish imkoniyatini berdi. Boburiylar saltanati 300 yildan ortiq hukmronlik qildi. Bobur 1530-yil dekabr oyida Agra shahrida vafot etdi va keyinroq uning vasiyatiga ko'ra farzandlari uning xokini Qobulga olib kelib dafn etdilar. Biroq qisqa vaqt ichida Bobur Hindistonda siyosiy muhitni barqarorlashtirish, Hindiston yerlarini birlashtirish, shaharlarni obodonlashtirish, savdo-sotiq masalalarini to'g'ri yo'lga qo'yish, bog'roqlar yaratish ishlariga homiylik qildi. Hindistonni obodonlashtirish, unda hozirgacha mashhur bo'lgan me'moriy yodgorliklar, bog'lar, kutubxonalar, karvonsaroylar qurdirish ayniqsa uning avlodlari davrida keng miqyosda yoyildi. Hindiston san'ati va me'morchiligiga Markaziy Osiyo uslubining kirib kelishi sezila boshladi.
Bobur va uning hukmdor avlodlari huzurida o'sha davrning ilg'or va zehni o'tkir olimlari, shoirlari, musiqashunoslari va davlat arboblarini mujassam etgan mukammal bir ma'naviy ruhiy muhitning Hindiston uchun ahamiyati haqida Jawaharlal Nehru shunday yozgan edi. Bobur Hindistonga kelgandan keyin katta siljishlar yuz berdi va yangi rag'batlantirishlar hayotga, san'atga, arxitekturaga toza havo baxsh etdi. Madaniyatning boshqa sohalari esa bir-biriga tutashib ketdi. Bobur Hindistonda katta hajmdagi davlat ishlari bilan bir qatorda o'zining adabiy badiy faoliyatini ham davom ettirdi va yuqorida zikr etilgan asarlarni yaratdi. Boburning butun jahon ommasiga mashhur bo'lgan shoh asari Boburnomadir. Ma'lumki, unda Bobur yashagan davr oralig'ida Movarounnahr, Xorazon, Eron va Hindiston xalqlari tarixi yoritilgan. Asar asosan 3 qismdan iborat bo'lib, uning birinchi qismi 15-asrning ikkinchi yarmida Markaziy Osiyoda ro'y bergan voqealarni, ikkinchi qismi 15-asrning oxiri va 16-asrning birinchi yarmida Qobul ulusi, ya'ni Afg'onistonda ro'y bergan voqealarni, uchinchi qismi 16-asrning birinchi choragidagi Shimoliy Hindiston xalqlari tarixiga bag'ishlangan. Boburnomada o'sha davrning siyosiy voqealari mukammal bayon qilinar ekan, o'z yurti Farg'ona viloyatining siyosiy iqtisodiy ahvoli, uning poytaxti Andijon shahri, Markaziy Osiyoning yirik shaharlari Samarqand, Buxoro, Qarshi, Shahrisabz, Ush, Urganch, O'ratepa, Termiz va boshqa shaharlar haqida nihoyatda nodir ma'lumotlar keltirilgan. Unda Qobul ulusining yirik shaharlari Qobul, G'azna va ular ixtiyoridagi ko'pdan-ko'p tumanlar, viloyatlar, Shimoliy Hindiston haqida qiziqarli ma'lumotlarni uchratish mumkin. Boburnomani varaqlar ekanmiz, ko'z oldimizdan Markaziy Osiyo, Afg'oniston va Hindiston xalqlariga xos bo'lgan fazilat va nuqsonlar, ularning tafakkur olamini kengligi va murakkabligi bilan birga o'sha davrdagi hayot muammolari, Bobur davlatidagi siyosiy va ijtimoiy hayotning to'liq manzarasi namoyon bo'ladi. Boburnomada keltirilgan bu tarzdagi ma'lumotlar Bobur davrida yozilgan boshqa tarixiy manbalar Mirxond, Xondamir, Muhammad Solih, Binoi, Muhammad Haydar, Abul Fazl Allomiy va boshqa tarixchilarning asarlarida bu darajada aniq va mukammal yoritilgan emas. Muallif Boburnomada Alisher Navoiy, Abdurahmon Jomiy, Behzod, Mirzo Ulug'bek va boshqa allomalar haqida o'zining yuqori fikr va mulohazalarini bildiradi. Boburnoma Movarounnahr, Xorazon, Hindiston, Eron xalqlarining 15-asr oxiri, 16-asrning birinchi yarmidagi hayotini aks ettirgan bo'lsa ham, shu bilan birga juda ko'p dolzarb iqtisodiy, ijtimoiy masalalar, yuqorida nomlari keltirilgan viloyatlarning o'zaro siyosiy, iqtisodiy va savdo munosabatlari, geografiyasi, iqlimi, o'simlik va hayvonot dunyosi, tog'lari, daryolari, xalqlari, qabila va illatlari va ularning yashash sharoitlari, urf-odatlari, muhim tarixiy inshootlari, hindlar va musulmonlarning ibodatxonalari, to'y va dafn marosimlari haqida nihoyatda nodir ma'lumotlarni o'zida qamrab olgan shoh asardir. Shu bois Boburnoma tarixiy va adabiy meros sifatida dunyo olimlarini hayratda qoldirib kelmoqda. Movarounnahrni birlashtirishga urinishlari natija bermagach, Bobur ruhan qiynalgan. Amaldorlarning xiyonatlari ta'sirida umidsizlikka tushgan kezlaridagi kayfiyatini she'rlarda aks ettirgan. Keyinchalik o'z yurtini tark etib, Afg'oniston va Hindistonga yuz tutganda Bobur she'riyatida vatan tuyg'usi, vatan sog'inchi, uyga qaytish umidi mavj ura boshlagan. Bobur o'zining ma'lum va mashhur asarlari bilan tarixchi adib, lirik shoir va ijtimoiy masalalar yechimiga o'z hissasini qo'shgan olim sifatida xalqimiz ma'naviy madaniyati tarixida munosib o'rin egalladi.